Assalomu alaykum. Bu galgi dersimizde Android'dagi Activity mavzusiga to'xtalib o'tamiz. Activity klassi Android ilovasining muhim tarkibiy qismlaridandir va Activity'ni ishga tushirish platforma ilova modelining asosiy qismidir. Ilovalar main metodi bilan ishga tushiriladigan dasturlash tillaridan farqli o'laroq, Android tizimi muayyan ishlash jarayoni muayyan bosqichlariga mos keladigan maxsus qayta chaqirish orqali Activity misolida kodni ishga tushiradi. Activity lifetime yani ishlash hayoti davomida bir qancha holatlardan o'tadi. Siz Android ilovalardan foydalanishingiz mobaynida turli xil holatlar orasidagi o'tishlarni amalga oshirish uchun bir qator metodlardan qayta-qayta foydalanasiz. Demak, quyidagilarga to'xtalib o'tamiz. OnCreate bizning ilovamiz ishlash jarayonida view yani ko'rinishlarni yaratish ma'lumotlarni ro'yxatga olishni ta'minlab beradi. Bu metod har bir activityda bo'lishi shart. Keyingi metodimiz onStart metodi. Uni quyidagicha chaqiramiz. OnStart va tab tugmasini bosamiz. Bu qachon ishlaydi? Qachonki onCreate metodi ish faoliyatini yakunlagandagina OnStart metodi ishga tushadi. Bu metod ishga tushganda bizning view ya'ni foydalanuvchi interfeysimiz foydalanuvchiga ko'ringan bo'ladi. Keyingi metodimiz OnResume metodi. Bu metod dastur foydalanuvchi bilan ishni boshlashdan oldin ishga tushiriladi. Keyingi metodimiz onPause metodi. OnPause har doim OnResume'dan keyin ishga tushadigan metod hisoblanadi. Activity Focus'ni yo'qotib, pauza holatiga kirganda tizim OnPause'ni chaqiradi. Bu holat masalan foydalanuvchi orqaga yoki oxirgi marta foydalanilganlar tugmasini bosganda yuzaga keladi. Tizim activityingiz uchun OnPause'ni chaqirganda bu sizning activityingiz hali ham qisman ko'rinib turishini anglatadi. Lekin ko'pincha foydalanuvchi activityni tark etayotganidan dalolat beradi. Va faollik tez orada to'xtatilgan yoki davom etilgan holatiga o'tadi. Keyingi metodimiz onStop metodi. Bu metod activity foydalanuvchiga ko'rinmay qolgandagina chaqiriladi. Va yana bir keyingi metodimiz OnRestart metodi. To'xtatilgan holatdagi activity qayta ishga tushmoqchi bo'lganida tizim bu metodni qayta chaqiradi. OnRestart activity to'xtatilgan paytdan boshlab uning holatini tiklaydi. Bu metod bajarilgandan keyin har doim OnStart bajariladi. Ya'ni OnStart metodi ishga tushadi. Keyingi metodimiz OnDestroy metodi. Tizim ushbu metodni activity yo'q qilinishdan oldin chaqiradi. Ushbu metod activity qabul qiladigan oxirgi bajarilishdir. OnDestroy odatda activity yoki uni o'z ichiga olgan jarayon yo'q qilinganda activityning barcha resurslari chaqirilishini ta'minlash uchun amalga oshiriladi. Demak, bu yozgan metodlarimizni ish faoliyatini dasturimizni debug qilish orqali tekshirib ko'ramiz. Qachon qaysi payt qaysi biridan keyin ishga tushishini tekshirib ko'ramiz. Shu o'rinda debug haqida tushuncha berib ketishimiz kerak. Debug bu dasturimiz ishlash jarayonida dasturimizni istalgan bir qatordagi kodini to'xtatib undan oldingi o'zgaruvchilarni tekshirib ko'rish jarayoni deb tushunishimiz mumkin. Demak, dasturimizni debug qilishni boshlaymiz. Birinchi bo'lib onCreate metodi ishga tushmoqda. Quyidagi tugmachani bosamiz. OnCreate'dan so'ng onStart metodi ishga tushmoqda. Yana davom etamiz. OnCreate, OnStart va undan so'ng OnResume metodi ishga tushmoqda. Yana davom etamiz. Demak, bizning dasturimiz
ishga tushdi. Oxirgi marta foydalanilgan dasturlarni ko'rsatadigan tugmachamizni bosamiz. Va bu holatda boya aytib o'tganimizdek on pause ishga tushmoqda. Yana davom etamiz. On stop ishga tushdi. Yana davom etamiz. Endi esa yana dasturimizga qaytamiz. On restart ishga tushmoqda. Undan so'ng on start ishga tushmoqda. On resume ishga tushmoqda. Demak, dasturimiz ishladi. Demak, shu tugmachamizni bosib, dasturimizdan chiqib ketamiz. On pause ishga tushmoqda. Undan so'ng on stop ishga tushmoqda. Va dasturimizdan umuman chiqib ketish uchun on destroy metodimiz ishga tushmoqda. Demak, bizning dasturimiz o'z ish faoliyatini yakunladi. Bugungi darsimiz shundan iborat edi. Keyingi darsda uchrashguncha xayr.